Assalomu alaykum aziz saydirlar, obunachilar. Xo'p, kelinglar tilloni ko'rib chiqamiz. Ya'ni kechagi tahlilimiz bo'yicha nima bo'ldi va nimalarga erishdik. Xo'p, eee, kunlik time frameda kecha qilingan analizimizni mana bu yerlarda yopilishini kutgan edik. Yoqqacha bormadi, no mana shu holat ham bizaga yomon emas. Ya'ni qaranglar nima bo'ldi. Trevorni patterniga qisman o'xshab qoldi. Ya'ni mana bu ham sal kichikroq bo'lib qoldi hajmi, но ничего, bu narsa ishlab beradi. Endi 100% idealni bir xil chiqishi shart emas. Agar bir ideal holatda hosil bo'lganda biza keyingi hafta yaxshigina rezultat olardik. No, bu ham ishlab beradi. Qaranglar qanday ishlaydi bu narsa. Odatda katta anomal shamlar bo'lishi kerak. Xuddi shu holat bizada mana bu yerda bo'lgan, ko'ryapsizlarmi? Bitta, ikkita, uchta ketma-ket. Tanasi почти bir xil. Ya'ni ideal holatda emas, lekin bir xil katta shamlar. Просто mana bu shamlar katta bo'lgani uchun bular ko'rinmay qoldida. Aslida bular o'zi har bittasi katta hajmdagi shamlar bular. 400 punktlik har bittasi. Просто hozir valtensiya oshib ketgani uchun bular mana bu shamlarni oldida bular kichkina ko'rinib qoldida. Lekin mana shu shamlar o'zi bilan ham qaranglar. Dushanba kunidan boshlangan. Dushanba kuni yopilgan shunday sham. Keyin mana seshanba, chorshanba va payshanba kuni narx tushib ketgan. Yaxshigina tushdi. Xuddi shu holat endi qaranglar nima bo'lyapti. Chorshanba, payshanba, juma kuni shu narsa hosil bo'ldi. Dushanba kuni bizda qaranglar narx yashil yopilganda, endi biza juma kuniga to'g'ri kelib qoldi xuddi shu narsa. Demak, biza dushanba kuni mana bunaqangi qizil switcher kutishimiz mumkin. Keyin seshanba kuni hamma holatlarni takrorlashi mumkin. Ya'ni 3 kun примерно shu narsa takrorlashi mumkin. Tushib, chiqib, mana bu yerga kelib, shu yerda keyin narx tushib ketishi mumkin. По-любому shunaqalarni kutamiz. Lekin holatga qarab mana bu yerda dushanba kuni savdo qilsak bo'ladi shu atroflarda. Ya'ni qaranglar. Narx keskin o'sib bordi. Endi 1 soatlik time frame'larda juda ko'p holatlar beryapti sellga. No, biz 4 soatni kutamiz. 4 soatlik time frame'da bizga nima kerak? 4 soatlik time frame'da bizga Xudo xolasa dushanba kuni bitta mana bu holatni kuzatib, mana bu holatni kuzatishimiz kerak. Примерно shu holatlarni kutyapman. Dushanba kuni tushmasa ham примерно chiqib berib, mana bunday holda chiqib bersa-yu, mana bunaqangi holatlarni qilib bersa вообще zo'r bo'lardi. Mana shu xonadonlardan keyin sellga holat izlagan bo'lardik. O'sha tushib, chiqib mana bunday holat qilgan keyin ketamiz. Mana bu holat bizga narx razat olishiga signal beradi. Mana shu holatni qilib bersa, mana shu zonalarda keyin mana bu yerda kichik time frame'da biza divergensiya, konvergensiya izlaymiz, modellar izlaymiz, patternlar izlaymiz o'sha zonada. Точка входа izlaymiz ya'ni tasdiq bilan. Chunki volatilность oshib ketdi va kichik lotlarda stoplar riski katta bo'lib ketyapti. Shuning uchun ehtiyot bo'lgan yaxshi. Mana shu zonalarni kutamiz. A tak onda ideya o'sha. Haligacha qaranglar. Kecha ko'plar mana bu trendlarni ko'rib retest zonada deb sell izlaganlar bor. Bir kun oldingi kunlarda. Holatlar hamma sellga izlayapti. Kecha полный hamma sell izlashadi. Menimcha endi hamma deganda основном sohaga yangi kelganlar, opiti yo'q, tajribasi yo'q treyderlar. Endi tajribasi yo'q deganda xafa bo'lmaysizlar. Bu tajriba bo'lmagandan keyin realni mana shu narsa bo'ladi. Meni ham vaqtimda shunday holatlarga tushganman. Ya'ni mana shunaqa narx o'sishlarni ko'rganda sell izlashga harakat qilganman. U narsa vaqt bilan keladi hammasi. Ya'ni tajriba vaqt bilan keladi. Endi qaranglar, sizlarga nima aytaman. Narx tushib kelyapti. Mana bu switch ankurlaydi. Keldi. Shu yerda soya qoldiryapti. Keyingi sham ochildi 1 soatlik. Buni ham kutdim. Bu mana bu switcher, bundan oldingi switcherni minimumni yangilamay olmadimmi? Mana bu shamni buy qildim. Shu yergacha ushladim. Keyin narx mana bu sham tushishini ko'rgandan keyin o'yladim, mo'sh ketib qolsa kerak deb. Ikkilamchini xuddi mana bu holatni mana shu yerda takrorlab berdi. Mana bu switcher o'zidan oldingisini поглощение qila olmadi. Keyingisidan kirdim. Ya'ni minimumni yangilay olmadi, keyingisidan kirdim. Ikkita pozitsiya berdi. Mana bu
Birinchisi 330 punkt, ikkinchisi ochiq turibdi haliyam. Atak 320 punkt bergan. Atak hali ochiq u. Bu yillarda ham holat berdi, но kirmadim. Qanday kirgan bo'lardimmi? Tak, qaranglar. Mana bu Aziya minimumu, mana bu Aziyani примерно mana shu yerda ekan Aziyani maksimumi. Ya'ni likviddan likvidgacha ishlashlik usuli. Buni har doim ko'rsatganman, ishlab kelgan, faqat tasdiq bilan kirsalaring bo'ladi. Endi qaranglar, Aziyani maksimumini biz kuchli zona qilib olamiz. Ya'ni mana bu kuchli zona qilib olamiz. Nimaga? Shu yerga kelib narx bir marta kuchli qaytgan. Ikkinchi marta kelgan, qayerda tepaga buzib o'tgan, keyin baribir qaytgan. Ikkinchi marta qaytgan. Oxiri kuchini buzib o'tdi. Yana bitta misol ana Trevorna shakli, ko'rinishi ko'ryapsizlarmi? Ishlab bergan. D1da ham xuddi shunday 3 ta shamyani tushib bersa anaqangi bizga yetadi. D1da bu 3 qarg'agan Trevorna patterni juda redko ishlaydi. 2022-yildan shu kungacha atigi ikkitasini ko'rdim. D1da kuchli signal bo'ladi. Shuning uchun o'sha kuni tushib ketmaydi, ehtiyot bo'linglar. Dushanba kuni просто holat kutamiz. Именно o'sha kuni bu razvodniy pattern ekan deb sirli olib yedirib o'tirmanglar. Bu noto'g'ri narsa. Vaqti bor hamma narsani. Birdan ishlamaydi. Qaranglar, kuchli zona qolgandan keyin narx qaytib keldi. Mana bu yerlarda savdo qilgan bo'lsa, mana bu yerda savdo qilgan bo'lardi. Qaranglar. 2 marta shans bergan. Endi qaranglar. Bizada mana bu londonskiy sessiyani maksimumi. Mana bu London sessiyani minimumi. Va biza mana shu sessiyalarni likvidini olishni kutamiz. Likvid olinishni qaranglar. Tak. Mana bu New York Open. Ko'ryapsizlarmi? New York ochilishi bilan Londonda minimum olinmadi. Narx kelganda mana bu yerda o'sha kichik taxminda mana modelni ko'rgan bo'lishlaring kerak. W model. Menda 5 minutlik o'tsalaring juda ideal holatda ko'ringan. Sizlar o'sha scalpingda ham analiz bilan savdo qilinadi-da, qaranglar. Trend bor, maksimumlarga tortiladi. W ni o'xshagan narsani ko'ryapsizlar. Buzib chiqdi, retest holati mana bu. Retest holati. Kelib kasani qilish har doim shart emas, просто chiqdi. Mana shu test qilib beryapti, ya'ni tochka xoda qilib beryapti. Shu yerdan buyoq olsang, mana shuncha ishlab bergan. New Yorkda ochilishi bilan. Ana endi qaranglar. New York narxi o'sdi, keldida Londonda maksimumini likvidini oldi. Mana bundagi sellchilari stopini oldi. Ana shu stopini olganda sell ishlab olsalaring bo'lardi. Qaygacha? Mana. Ko'rib turibsiz, buzolmayapti shu yerga. Keldimi? Buy mana bu molot, switch molot deyiladi. Ko'rdilaring buzolmadi. Keyingi switchdan buy ushlasaring ham qaytib kelyapti. Mana shu yerga baribir buzolmayapti shu zonani. Yana bitta buy olsalaring bo'ladi. Mana bu yerda o'zi ishlab chiqib ketaylaring. Mana bu zonada o'zi qaranglar. Bu zonada bizada oddiy switch marabozo deydi. Mana bu поглощение desa bo'ladi. Mana поглощение ko'rgandan keyin mana bu switch o'zida kirsaring bo'lardi. Mana bu yerda kirardilaring. Chunki bu soya tepaga chiqib ketyapti. Keyin kelib soya qoldirayotgan payt kirsaring bo'lardi. Mana bunday ham kirsa bo'ladi. 100% уверенный bo'lish uchun. Atak 1 minutlikka o'tsak. 1 minutlikda bizga shikani holda bergan mana bu yerda. Switch molot qilib bergan. Shunga ochilish bilan mana bu yerdan kirasiz, stopga qo'yasizlar, risk minimal ketdi shu bilan qancha tushib ketgan. Ya'ni scalpingda men shunday ishlayman. Kunlik scalping mana shu yerda. Ya'ni menda 1 soatlik desa ko'rsatdim. Ertalab mana bu yerda kirganman, mana bu yerda kirganman. Bu yerlarda ham holat berdi, bu yerda ishlamadim. Ikkita joyda kirdim, yaxshigina pozitsiya ishlab oldim. Scalping shunday bo'ladi. Ya'ni ko'plar scalping deganda 1 minut, 2 minutda shunday chiqib ketish emas u. Kun davomida bir nechta joyga ochib, momentan chiqib ketish. Mana shu yer o'zi ham mana 10:45 da agar kirgan bo'lsam, примерно shu 11 lar atrofida. 3 gacha. Ya'ni 4 soat ichida
mana shu yaxshigina foyda olsa bo'ladi. Har bitta откатda baribir olib ketaversam bo'lardi, но мамайда уже bitta yaxshigina ochilgandan keyin shuni o'zi yetadi-da. И всё. Просто sal e'tiborli bo'lsalaring o'sha narsalarga. Kelinglar даже mana shu narsalarni olib tashlaymiz, aziz sessiyalarni olib tashlaymiz. Просто qaranglar. 1, 2, 3 mana. Mana shu yashil tortsak ham narx o'sib keldi, tushdi. Mana birdan kirib ko'rasiz. Tang. Endi bu yerdan kirmagan bo'lardi, trend mana bunday tortgan bo'lsalaring agar, lekin buzolmaganda qaranglar, tushgan mana bu minimumdan olsak, o'sha paytdagi bu taraf yo'q hisoblasak, narx keldi, narx o'sib ketyapti, trend tortdingiz. Va narx yerga keldi, baribir pastga buzolmayapti. Shart shunda, bitta svecha pastga 70% tanasidan buzib chiqqandan keyin proboj bo'ladi. Va bunday kichik dojji qoldirdi, boshqa qildi, bitta imkoniyat berdi, ketdi, tushdi. Yana sizga bayga shans beryapti. Mana bu yerda уже selga ko'plar yashaganlar probojni ko'rib, уже hozircha probojdan agar sel kirgan bo'lsa, minusda turibdi. Mana bu yerdan kirgan bo'lsa, hozircha plyusda, lekin dushanba kuni bularni stopni katta ehtimol oladi. Nima uchun sel ishlamaslik kerak? Oqimga qarshi ishlab bo'lmaydi. Oqimni qaranglar, oqim kuchini. Bu bunaqangi katta oqim bilan ketish, bunga qarshi chiqish, menimcha noto'g'ri bo'ladi sal. Bunaqangi impulsga qarshi ishlamaslik kerak. Impulsni borib to'xtayotgan joylarni topish kerak. Eng oson yo'li ishlaydigani Fibonacci'da kutish kerak. Mana shu zonalarda. 1.618, 1.78, 1.88, 1.95 zonalar o'rtacha zona hisoblanadi menda. Shu yerlargacha kelishini kutaman. Kelmasa agar, значит, o'sha mana bu atroflarga shu yerdan razvod qilib ketayotgan bo'lsa, shu yerda holat izlayman. Endi qaranglar. Bizda nima bor? Bizda mana bu zona bor. 1.5. Bega ham kelib reaksiya olib ketishi mumkin yetmasdan. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun Fibonacci har bitta уровеньni qaravermaymiz. Просто o'zimga kerakligini belgilab olganman. Но shu yergacha kelib reaksiya olib ketishi mumkin. Ertaroq ketib qolsa, kelmadi-ku deganim emas. Просто o'sha mana shu zonalarni kutgan, примерно shu yerlar atroflarida. Kelgandan keyin holatni zakiraveramiz. Lekin men baribir kutaman mana shu zonalarda. Примерно shunday kelgan bitta yaxshigina sell olsa bo'lardi holatga qarab. Bunaqa kuchli o'sishdan keyin по-любому mana shunday tushishi kerak. Mana shu zonalardan. Men bo'lganimda shu yerdan sotish boshladim. Крупный игрок bo'lganimda agar. Afsuski biza крупный игрок emas. Afsuski biza bozorda hatto bir 5% ni ham tashkil qilmasak kerak butun dunyo treyderlari. Holatlar aniq. Biza исторический maksimumlarda yuribmiz. Yaqin orada yana откат qilamiz. Qisqacha shu kelinglar xohlaslaring. Bitcoindan ko'ramiz. Bitcoin ham korreksiya qilyapti qandaydir. Bu lekin narx tushib ketishi mumkin. Sizga tushuntirgandim. Qanday bo'lishini. Примерно shu yerdan olsak. Mana shu narxlar birinchisi. Ikkinchisi men bu yerdan olaman. Nima uchun? Shu yerda gap bilan ochilgan narx. Ya'ni mana shu yerda gap shuning uchun gapdan keyingi shamdan mana bu yerdagi minimumga tortyapman-da va mana bu zonalarni belgilab olaman. Nima uchun shularni belgilab olyapman? O'tgan videolarda ko'rsatganman. Ya'ni bizada oddiy chashka сручка modeli bor. Ya'ni chappa holatda, ya'ni bunaqa chappa holatda deydi. Перевернутый versiyasi. Ya'ni mana bu ruchkasi bo'lsa, mana bu chashkani o'zi. Shunday olib chashkani yo'q qo'yib chappa qilib qo'yadi-ku, suv oqsin deb. Xuddi shunday qilib qo'ygan, Bitcoin oqib ketsin degan maqsadda. Birinchi maqsad shu yer. Откат olib ketishi mumkin. Buzib o'tsa mana bu yerdan qaytib ketamiz. Va mana shu zonaga bunday qilib ketaveramiz. 43 minglarda yana kutyapman. Примерно. Birinchisi mana shu 67 ming atrofida. Ikkinchisi 43 mingda.
Bitcoin uncha tushib ketmaydi deyishlaring to'g'ri. Men ham endi sal ikkilanyapman. Baribir texnik analiz shuni ko'rsatyapti. Shu yoqlarda zona bor. Shu yoqlargacha tushishi mumkinligini faktlar beryapti menga. Shu atroflarda tushib berishgan faktlar bor menda. Shuning uchun shu yoqlarga tushishi mumkinligini g'oyani qilyapman. XRP'lar yaxshi qilib. Umuman hamma kripto qilyapti. Bularni analiz qilib o'tirish shart emas. Aslida Bitcoin'ga solganlar uchun Bitcoin'ni shunaqa nasab kutyapman. O'sha yerda qolib ketishi mumkin korreksiya qilib, flat holatda, keyin flat holatni o'lchab olasizlar, qaysi tarafga bo'lsa o'sha yoqqa ketadi. Lekin bizada haftalikda qaranglar. Kunlikda ham vroде ko'ringan. Mana buni agar impulsiv harakatda bo'lsak, she'rida bo'lsak, narx shunchani tushib beradi-da. Agar probol zonadan qo'ysak, u pastdagi zonadan beraveradi. Mana shu atroflarga. Kuzatamiz. Qisqacha shu edi. Foydali bo'lgan bo'lsa xursandmiz. Savollar bo'lsa Telegram gruppalarimiz bor. Telegramga chiqaramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar.